tushda mehrigi yo ko'rishning ta'birlari. Tushda mehrigi yo ko'rishdan hech qanday foyda yo'q. Ulamolarning aytishlaricha, mehrigi yoni sanam ham deydilar. U odam shaklida bo'ladi. Kimki tushida mehrigi yosi borligini yoki kimdir unga berganini ko'rsa, bu pastkash inson xizmatida bo'lishiga va undan zahmat tortishiga ishora bo'ladi. Inson tushida mehrigi yoni yeganini ko'rsa, bu aytilgan sifatdagi odamning molidan yeyishiga ishora bo'ladi.